kimyoviy muvozanat oltmish birinchi test o'zbekcha to'plam bo'yicha ellik to'rtinchi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi quyidagi grafikda moddalarning miqdorlari moyl va vaqt o'rtasidagi bog'liqligi ifodalangan x ikki modda plyus uch yigrik ikki hosil bo'lyapti ikki k yigrik uch reaksiya tenglamasidan foydalanib muvozanat konstantasi va uning birligini aniqlang hajm sakkiz litr berilgan sakkiz litr demak bu yerda dastlabki konsentratsiyalar berilgan 8 mol demak igk ikki modda bo'lgan dastlab reaksiya tenglamasini yozamiz X2 plyus uch yigik ikki hosil bo'ladi ikki x Y3. demak n a d m yozib olamiz 1 3 2. dastlabki konsentratsiya demak bu yerda de, molda berilgan 8 mol y 8 ga bo'lsam 1 bo'ladi y dan 1 mol taqsim litr konsentratsiyaga o'tkazib oldik endi x x modda 3 bo'lgan demak 3 taqsim sakkiz dastlabki konsentratsiya 3 taqsim sakkiz bo'lishi kerak x moddaniki x y modda esa dastlab 0 bo'lgan dastlab 0. endi muvozanatda y modadan 2 qoldi bu degani 2 taqsim sakkiz ya'ni 0.25. yigirma reaksiyaga kirishdi 0.75. bundan bilishimiz mumkinki 0.75 3 ga 1 nisbatda reaksiyaga kirishsa 0.25 yigirma reaksiyaga kirishadi x modda endi muvozanatda qolgan x moddadan 1, ya'ni 1 taqsim sakkiz nol nol butun bir yuz yigirma nol butun yigirma beshni qo'shadigan bo'lsam bu yerda chiqadi nol butun uch yuz yetmish besh sakkizta uch taqsim sakkiz nol butun uch yuz yetmish besh bo'lishi kerak hop endi bu yerda ikki bo'lsa nol butun besh nol modda hosil bo'lgan bo'lishi kerak va nol besh konsentratsiyada dastlab noldi muvozanatda ham nol besh qoladi muvozanat konstantasi va uning birligini aniqlang debti km barobar nol beshni kvadrati bo'lingan nol butun bir yuz yigirma besh ko'paytirilgan nol yigirma besh nol yigirma beshni kubi nol yigirma beshni kubi endi bu yerda shunday soddalashtirib olamiz nol ko'paytirilgan 0,25 ko'paytirilgan 0,25 ni kvadrati mana shunaqa ko'rinishga keltirib olaman va 0,5 beshni kvadrati 0,5 kvadrati va 0,25 kvadratini qisqartiraman bu yerda chiqadi 2 ning kvadrati 4 bo'ladi demak 4 taqsim 0,125 ko'paytirilgan 0,25 endi to'rtni nol butun yigirma beshga bo'lsam 16, 16 ni oltini nol butun bir yuz bo'lsam agar ya'ni 16 ko'paytirilgan 8 bo'lish kerak Xo'p, 128 chiqadi 128. demak km 128 chiqdi km barobar 128. birligi esa mol taqsim litr kvadrat bo'lingan e mol taqsim litrni to'rtinchi darajasi demak bir taqsim mol taqsim demak mol taqsim litrni kvadrati qoladi bu degani litr kvadrat taqsim mol kvadrat b variant bir yuz yigirma sakkiz litr tepaga chiqsa agar litr kvadrat taqsim mol kvadrat qoladi